Dakshatan Mamay kanal ni bunge minyoste. France negano unes hidal gamna tarqalgan sparringga izoh berdi. Bu paytda bo'lsa Conor McGregor keyingi jangi Tony Fergusonga bo'lgan yangi o'xshaydi. Piotr Jan va Aljamain Sterling bilan jang qilgan Corey Sandhagen ularni revanshga fikr bildirdi. Salom do'stlar, aynan shu xabarlar haqida xos gaplashamiz. Albatta har kun sifatli va tezkor videolar bo'layotgan uchun bitta dahshat like bosing. Bizga boshqa narsa kerak emas. Video Ajinxbet kompaniyasi hamkorligida tayyorlandi. Siz bu yerda topuvi janglar matchlarida g'olibingizni aniqlashingiz mumkin. Pastda opisaniyada ssilka bor. O'sha orqali o'ting yoki xohlagan joyingizda yangi registratsiya qilib promokod joyiga dahshat MMA deb bizning promokodni yozsangiz, eksklyuziv tariqasida birinchi pul to'ldirganingizdan keyin sizga bonus tariqasida 1 million 300 ming so'm beriladi. Esingizda bo'lsa, internetda Cyril Gano Friends va Gano sparringga tarqalgandi. Oldin ular bitta zalda tinglovga qilganlar va aynan bu sparringda Cyril Gano g'olib bo'layotganini ko'rishingiz mumkin. Gano bu narsani tarqalganini ko'rdi va bu narsaga o'z fikrini bildirdi. Men bu kadrlarni ko'rganimda meni birinchi reaksiyam kulgi edi. Chunki o'sha tinglovkalarda nima bo'lganini men bilaman. Ularda bunday videolar ko'p, chunki bizni tinglovkamizni ular juda ham ko'p videoga olganlar. Uni mashhur qilish va jangchilik xususiyatlarini oshirish uchun aynan shu kadrlarni qo'yishgan. Bu kadrlarni ko'p umuman chiqmaydi. Men bu narsani bilaman. Bu video uni ommalarda yaxshi qiladi va meni bo'lsa yomon qilib ko'rsatadi. Ba'zilarda bu narsalar menga intriga beradi. Odamlarni boshqarish qanchalik oson. Ammo men aytganimdek, u yerda nima bo'lganini biz ikkimiz bilamiz. Albatta do'stlar, Frenstingano va Sidilgan jangida sizning fikringizcha kim g'olib bo'ladi? Ularning jangi ham ozgincha qoldi, shu sababdan hammalar fikringizni o'qish uni ham qiziqarli bo'lardi. Bu payt bo'lsa Conor McGregor keyingi jangi Tony Fergusonga qarshi bo'lishi mumkin. Conorning asosiy murabbiyi Jon Cavanagh UFC'ga Conor va Tony jangini may oyiga tashkil qilishni taklif qildi. Conorning murabbiyi ham Conor yaxshi qaytishi uchun unga Tonydek jangchi kerak ekanligini tushunmoqda. Chunki haqiqatga tik qaraymiz, eski Tony Fergusonni biz anchadan beri ko'rmayapmiz. Ammo boshqa tomondan bu shunday jangki, men bu ikkisi ham mag'lub bo'lishini umuman xohlamayman. Ikki afsona, ikki tarix va ulardan kimdir mag'lub bo'lishi albatta, menimcha buni hech kim ko'rgisi kelmaydi. Lekin bu jang juda ham qiziqarli bo'lgan. Albatta do'stlar, siz ham xuddi shunday o'ylasangiz, bitta dahshat like bosing, qani qancha ekanimizni ko'ramiz. Ham Piotr Jan bilan ham Aljamain Sterling bilan jang qilgan Corey Sandhagen ularning revanshiga fikr bildirdi. Eslatib o'taman, Piotr Jan va Aljamain Sterling revanshi bahor oylariga mo'ljallanmoqda. Jan va Sterling revanshi keladigan bo'lsak, o'ylaymanki, Jan g'olib bo'ladi. Bu birinchi jangga asoslangan. Piotr Jan ancha yaxshi, Sterling ham kuchli, lekin uni himoyasi va jangda ko'rsatadigan xavfini eplash qiyin. Ya'ni biz ham Piotr Jan bilan jangimizda aynan shu narsani ko'rganman va aynan shu narsa meni hayron qoldirgan. Ya'ni u vaziyatni qanchalik yaxshi boshqarishi va himoyalanishi deb aytib o'tdi Corey Sandhagen. Albatta do'stlar, bunga ham o'zingizlar fikringizni bildiringlar. Piotr Janning o'zi shartnomalar yaqinda keladi va jangga imzo qo'yiladi deb aytdi. Shu sababdan dahshat MMA kanalida qoling, kanalimizga obuna bo'ling. Qandaydir rasmiy anons bo'lsa, sizga xabar beramiz.